Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan tayyor slayonli xamirdan pishiriq birgalikda tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib go'shtimizni kichkina qilib to'rtburchak shaklda to'g'rab olamiz. Endi sabzavotlarimizni ham videoda ko'rsatilgandek mayda qilib to'g'rab olamiz. Biz bu yerda qo'ziqorin ishlatdik. Agar qo'ziqorin yo'q bo'lsa, solmasanglar ham bo'ladi. Pomidorimizni ham po'stini archib, pomidorimizni ham mayda qilib to'g'rab olamiz. Endi qizib turgan skоворodkaga yog' qo'yib, tovuq go'shtimizni qovurishni boshlaymiz. Keyin sabzavotlarimizni ham har birini 2 daqiqadan birinma-ketin qovurib olamiz. Endi tabga ko'ra tuz, ziravorlar solib, yana 2 daqiqa qovurib olamiz. Endi nachinkamizni tagini o'chirib qo'yib, tayyor xamirimizdan konvertiklar yasashni boshlaymiz. Endi tayyorlagan konvertiklarimizga nachinkamizni solib chiqamiz. Keyin xamirimizning chetlariga tuxum surkab, kunjut sepib olamiz. Endi qizib turgan duxovkada 180 gradusda 20-25 daqiqa pishirib olamiz. Pishishidan oldin tabga ko'ra sir solsanglar ham bo'ladi. Sir solgandan keyin yana 5 daqiqa duxovkaga qo'yamiz. Mana mazali pishirig'imiz ham tayyor. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha. Bugun biz sizlar bilan uzun garimdoridan somsa tayyorlaymiz. Buning uchun bizga 400 gram farsh, 5-6 dona uzun dungan garimdori, xohlasanglar achchig'ini yoki shirinni ishlatishingiz mumkin. 1 dona piyoz, 1 dona tuxum, tayyor qatlama xamir yoki bo'lmasam oddiy o'sha somsani xamirini ishlatishingiz mumkin. Tabga ko'ra tuz va ziravorlar kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib garimdorlarimizni 2 ga bo'lib olamiz. Keyin garimdorlarimizni yaxshilab yuvib, urug'larini tozalab tashlaymiz. Agar garimdoringlar achchiq bo'lsa, 2-3 soatga sovuq, tuzli suvga solib qo'yamiz. Endi piyozimizni mayda-mayda qilib to'g'rab olamiz. Agar sizlarda misorobka bo'lsa, piyozni misorobkadan o'tkazib olsanglar, undan ham yaxshi. Endi farshimizga maydalangan piyozimizni solamiz. Endi tuxum, ziravorlar va tabga ko'ra tuz qo'shamiz.
Keyin yaxshilab aralashtirib tashlaymiz. Endi garmdorlarimizni ichini farsh bilan to'ldirib chiqamiz. Mana garmdorlarimizni qilib bo'ldik. Endi xamirga o'tamiz. Tayyor qatlama xamirimizni uzun liniya qilib kesib olamiz. Keyin garmdorlarimizni videoda ko'rsatilgandek xamir bilan o'rashni boshlaymiz. Endi somsalarimiz ustiga tuxum surib chiqamiz. Endi somsalarimizni ustiga kunjut sepib, 200 gradusda qizib turgan duxovkaga qo'yamiz. Birinchi 200 gradusda 15 daqiqa va undan keyin 170 gradusda 15 daqiqa pishirib olamiz. Somsalarimiz tayyor bo'lganda usti shunaqa chiroyli qizargan bo'lishi kerak. Mana somsalarimiz tayyor. Endi dasturxonga tortishimiz mumkin. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!